Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Katta uylarni, binolarni qurib olib, nima bilan qiziqsam ekan deb hayron bo'lib yurgan kuzatuvchilarimizga yangi kotyollarimizni ishlab chiqardik mana. Bu kotyollarimiz ko'mirning hakasida ishlaydigan kotyollar. Qozog'iston ko'mirning hakasida ishlataman degan odamlar uchun juda zo'r effekt beryapti bu kotyollarimiz. Bu kotyollarimiz bilan xuddi zavodskoda qilib chiqarganmiz bu kotyollarimizni. Bu kotyollarımızın materialları üçlük qora listlerden oldu. Aynen bu kotyolumuzdaki. Bu kotyollarımızdaki üçlük tördük listlerden oldu bu kotyollarımızdaki. Bunu kotyollarımızın eshikleri tutamayman degan savolni ko'p odam beryapti. Eshiklerimizde regulovka qilingan mana. Regulovka qilinadigan joylari bor bemalol. Bu tarafından ham ko'rishingiz mumkin mana. Bemalol regulovka qilsa bo'ladi mana. Ruchkalari ham zavodskoy bilan bir xil qilib chiqarilgan mana. Kotyollarımızın komplektinde ventilator, motor reduktor hem de miyeleri bo'ladi, miyeleri. Bu joyga ko'mirning hakasini solasiz. Bu joyda shinek bor, shinek orqali garelkaga olib kiradi ko'mirni. Garelkalarimizni ko'rishingiz mumkin mana. Bu 200 kvadratga qo'yadigan kotyolimiz 20 kW deb aytiladi bu kotyolimiz. 250 kvadratgacha polniy kuchi yetadi deb o'lchab chiqarganmiz bu kotyol. 200 kvadratga qo'ysangiz ekonomичный bo'lib ishlaydi bu kotyolimiz. Bu kotyolimizning sirtlari polniy utopina qilingan. Termostat qo'yadigan joyi, temperaturani ko'rsatadigan joyi, zurobniy klapan qo'yiladigan joyi. Polniy zavodskoda qilib chiqarilgan hamma. Podach obratkalar qo'yilgan, demaxodga joylar qo'yilgan. 100% hamma narsasi joyida-joyina qo'yilgan bu kotyolimizning utopina qilingan. Miyelerimizni puskni bosasiz. Puskni bosgan vaqtingizda o'zi miya ishga tushadi. 30 saniye to'xtab tur. 5 saniye ishla deb nastroykasini terasiz mana. 30 saniye to'xtab tur, 10 saniye ishlada turibdi hozir bunaqay. Bu kelib turgan to'g'ingizdan ko'rsatadigan to'q voltmetri. Agar 160-170 bo'lib qolsa, shuni stabilizator qo'yishingiz kerak bo'ladi. Bu ventilatorning regulyatori bu. Bu termostat. Temperaturani boshqaradigan termostati bu. Keyingi kunlarda kotyollarimizni xuddi zavodskoda qilib chiqarganimizning sababidan kelgan mijozlarimiz "Ep kelib sotyapsizlarmi?" degan savollarni berib boshladi seximizga kelgan vaqtida. Shuning uchun bu kotyolimizning bunkerini bo'yamay qo'yibmiz hozir. Kotyolimiz hozir ish jarayonida turibdi. Bu kotyolimizning hammadan bizlargadan yangilik taraflari bor. Bu kotyolimizning aynan shu kotyolimizda Nuga deganda bu Polsha garlika deganda qo'yganmiz. Совместно ishlangan Polsha garlika bilan birga bir. Motorlarimiz ham двойной reduktorda ishlangan. Chugunli garlika deb ko'rgan, eshitgan odam bo'lsa shu narsada ishlangan bu narsa. Buni obunachilarimiz guvohingiz bo'lgandek e'tibor berib qarasangiz, garlikaning usti aylanadi. Her bir 5 minutda, 10 minutda salgana yonib bo'lgan ko'mirning kunlarini ishlab berib turadi bu garlika. Hem üstü çugun bo'ladi. Bu kotyolimizdan komplektida miyasi, ventilatori, termostati hamma narsasi bo'ladi. Bu kotyolimizda termostat qo'yadigan joyi ham bor mana. Temperaturani ko'rsatadigan datchik qo'yadigan joyi ham bor. Zurobniy klapanga ham joyi bor. Podach obratkalar qo'yilgan. Bu kotyollarımızın qapqoqlaridan polniy azbizli shnurlar ham qo'yilgan hammasi bunaqay. Utopina qilingan, steklovat solinib arasına. Polniy steklovat solinmasdan burun utopina qilinadigan vaqtida ichki sirti hamma qismi polniy bo'yaladi. Bo'yalmagan yeri qamagan. Sirtingi listda ham, ichingi kotyolning o'zida ham. Bu kotyollarimizni bosimga chidayman deb so'raganlar uchun polniy hamma yog'idan tortqilar berilgan. Tortqilarni hozir ko'rsataman bunaqay. Hurmatli obunachilarimiz, bu kotyolimizni mana oldin utopina qilinmasdan bo'yalgan holati ham tortqilar berilgan holatlarni ko'rishingiz mumkin bunaqay. Yopiq sistemadan bemalol bo'ladi bu kotyollarimiz.
Bu kotyolumuzdan xuddi nari kotyolda ekonomik qilib ishlangan. Bu joydan kulda olasiz. Bu joydan kulning otxotini, bu joydan garekini ko'rib turasiz. Bu joylarda mana teplarminliklar bor. İçinden elengada aylanib chiqib ketadi, keyin orqadan bir xot tushadi bu kotyolumizda. Motorlarimiz 220 voltga shiton motorlar qo'yilgan, ko'p toq talab etmaydi. 0.25, 0.37 volt motorlar qo'yiladi bu kotyollarimizga. Ventilatorimiz 130 voltli ventilator qo'yiladi buga. Hammasi 1 kilovat toq tortmaydi bir soatda. Akkumulyator UPS bilan bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Bu kotyollarimizga asosiy shu hamma stabilizator qo'yishni tavsiya beramiz. Toq pasiylarda motorlar kuyib qolish ehtimoli kuchli bo'ladi. Hurmatli obunachilarimiz, bu kotyollarimizni mana ushbu lazer uskunasida kesib 110% aniqlik desadan bo'ladi. Bu uskunamizda kesgan vaqtida hech qanday xato qilmaydi. 1 millimetrdan 10dan 1 adam xato qilmaydi bu uskunamiz. Shu stanokda kesib tayyorlab ishlab chiqaramiz. Kotyollarimizni chaklari ko'payib ketmasligi uchun iloji boricha 90% bukib chiqaramiz kotyollarimizni listdagi stanoklarida. Bu kotyollarimizning bu yozuvlar nima deb so'rashi mumkin ko'p odam. Bu bizning YouTube'dagi kanalimizning oti ham brendimiz bu. Amuteplo, Amudaryo issiq tizimlari degan ya'ni. Bu kotyollarimizning endi eng qiziq yeri keldi. Ko'p odam narxini ayting deydi. Hammaga uzoqdagi, yaqindagi odamlarga bir xil tushunarli bo'lish uchun bu kotyollarning narxlarini dollarda aytamiz. 200 kvadratli kotyolimizni 1100 dollarga beramiz hozirgi kunda. Bu kotyolimiz retorni galika bo'lgani uchun, cho'g'in galika bo'lgani uchun 1800 dollarga beramiz bu hozirgi kunda. Shu videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi bundan ham yaxshiroq kotyollarda, bundan ham yaxshi temir eshik, darvoza hamma narsalarda siz obunachilarimiz uchun yangilik yaratishda harakatindamiz. Keyingi videolar bundan ham yaxshiroq, foydali, sizga naf tegadigan video bo'lishi mumkin. Shuning uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Kotyol kerak, kotyol qo'yaman deb yurgan tanishlaringiz bo'lsa, shu videoni jo'natib qo'ying. Kimda kim tushunmagan joylari bo'lsa, kommentariyada savollarni berishingiz mumkin. Savollaringizga bemalol javob yozamiz. Aniq tushunarli bo'lsa menga deganlarga telefon qilasiz. Telefon raqamlarini pastda qoldiramiz. Bizning manzil Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumani, Mang'it shahri kichik sanoat zona ichida ishlab chiqarish seximiz.